Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Ro'za-i Ramazon oyi barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin deymiz va MMS avtomobillarga gaz quyish shoxobchasidan Ro'za-i Ramazon uchun super aksiyalarni kutib oling. Oldingi aksiyamizda siz soat 12:00 dan ertalab soat 8:00 gacha 1 kub metan gazni 2950 so'mdan xarid qilgan bo'lsangiz, bugun 13 mart sanasidan boshlab Ro'za-i Ramazon munosabati bilan siz 1 kub metan gazni 2800 so'mdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, soat 22:00 dan ertalabki soat 8:00 gacha. Bundan tashqari albatta yana aksiyalarimiz bor, buni ham tanishtirib o'tamiz. Siz MMS zapravkasiga kelib gaz quyadigan bo'lsangiz, birinchi navbatda arzon va sifatli gaz quyasiz, ikkinchi navbatda esa Ro'za-i Ramazon munosabati bilan tashkil etilgan mana shunday non va non mahsulotlarini iftorlik dasturxoningiz uchun bepul tarzda olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Propanda harakatlanuvchi akalarimiz, shoferlarimiz uchun ham yangiligimiz bor. Bizda 1 litr propan narxi 5900 so'mni tashkil etadi. Agar siz 20 litr xarid qiladigan bo'lsangiz, 1 litr zapravka tomonidan sizga bepul sovg'a tariqasida quyib beriladi. Bizning manzilimiz Yangi Urganch Shovot yo'lining 5-kilometrida. Barchangizni kutib qolamiz. Aziz yurtdoshlar, bizning keyingi manzilimiz MMS zapravkamizning Urganch shahridagi filialida bo'ladi. Demak aziz yurtdoshlar, biz MMS zapravkamizning Urganch shahridagi filialiga yetib keldik. Adresini tushuntiraman, bu tomonimiz Urganch Taxta bozori, bu tomonda esa Obilgayi ko'prigi deyiladi xalq tilida. Demak, bu yerda ham xuddi o'sha tartib, soat kechki 22:00 dan ertalabki soat 8:00 gacha siz 1 kub metan gazni 2800 so'mdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Barcha yurtdoshlarimizni kutib qolamiz. Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qoling. MMS zapravkamizning Urganch shahridagi filialida ham xuddi mana ko'rib turganingizdek Ro'za-i Ramazon munosabati bilan iftorlik dasturxonimizning lazzati bo'lgan non va non mahsulotlaridan biriga ega bo'lishingiz mumkin. Tungi vaqtda, ya'ni soat 22:00 dan 8:00 gacha keladigan bo'lsangiz, albatta 2800 so'mdan aksiya narxida gaz quyishingiz mumkin bo'ladi. Kutib qolamiz barchangizni.